Ozodbek Nazarbekov fikr bildirishni biladi xolos, lekin masalani yechishni bilmaydi degan. Chunki kimsan madaniyat vazirligini vaziri hisoblanadi. Hamma san'atkorlarni papasi hisoblanadi huquqshunoslar ostida. Shuni chopforsa bo'ladi-yu, haqiqatan Mavluda Asalxo'jayevalar tomonidan intervyu berilibdi. Adolat, adolat deyilgan hozirgi paytda. Prezidentimiz bir necha bor selektorlarda ham gapirib o'tyapti. Bir sud, bir instansiya deyapti. Sudga kirgan insonlar deyapti. Sudyadan, raislik etuvchidan rozi bo'lib chiqib ketishligini xalqqa ko'rsatinglar deyapti. Ozodbek Nazarbekov fikr bildirishni biladi xolos, lekin masalani yechishni bilmaydi degan manda fikr paydo bo'ldi. Bitta narsaga men hayron bo'lyapmanki, mana shuncha g'alag'ovurlar bo'lyapti. Internetni portlatib yuborishyapti, mana shu ikkovi, aynan Shojaxon Jo'rayev hamda Botir Qodirov. Botir Qodirovni tushunsa bo'ladi, nimaga talashib turganini. Ya'ni o'zini onasini oqlash uchun harakat qilyapti. PR uchun emas, boshqa uchun emas, hamma yo'g'i yetarli u bolani. Lekin Shojaxon Jo'rayev hali ham buksavat qilib ketyapti. Nima sababdan madaniyat vaziri shu narsaga nuqta qo'yib qo'yalmadi? Yo, bu qo'rqyaptimi nuqta qo'ygani? Yo, bu masala kerakmi kimgadir? Qo'l g'alg'ovir. O'sha madaniyat vazirligini PR qilyaptimi? Aynan madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov shu masalaga o'zini fikrini bildirib turib, uchta tirranchalar bitta buyuk odamni muhokamaga, jamoatchilikka muhokamaga qo'yib, sharmanda qildi deb turib chiqardi munosabatini o'sha daryolardan, saytlardan berdi. Lekin bu masalaga nuqta qo'ysa bo'ladi-yu. To'g'risi sharmanda qilib tashadi san'at olamini. Madaniyat vazirligi litsenziya beradi. Nimaga litsenziyasini shunday atazvat qilib qo'ygisi kelmaydi. Shunday tortib qo'ysa bo'ladi litsenziyasini. Endi tushunish kerak bu narsani. Litsenziyasini bitta tortib qo'ysa, o'zi joy-joyiga tushib qo'yadi hamma yo'g'di. Men aynan litsenziyasini tortsin demoqchi emasman, lekin shunaqa yo'llardan foydalanib turib litsenziyasini tortib turib, paka sudning qarori chiqqancha shu holatda o'zlari ham razbiratsiya qilib olsa bo'ladi-yu. Ozodbek Nazarbekov fikr bildirishni biladi xolos, lekin masalani yechishni bilmaydi degan manda fikr paydo bo'ldi. O'sha ishlardan keyin analiz qilganimdan keyin Mavluda Asalxo'jayevalar tomonidan intervyu berilibdi. Haqiqatan Mavluda opa tasdiqladi. Haqiqatan biz borganimizda o'sha joylarda ko'tarib yurardim. Ko'rardim deyaptilar-u, lekin to'liq nuqta qo'yib qo'yalmayapti. Nimadandir bular qo'rqib turgandek tuyulyapti. Buni qanday tushunish kerak? Aynan o'sha intervyu masalasida. Shuni chopforsa bo'ladi-yu, haqiqatan ko'rgan bo'lsa ko'rganman desa bo'ladi-yu. Bu masala portillagancha mana odamlardan qo'rqqanidan bular gapiryapti degan fikr kelib qolyapti menga. Odamlar ertaga chaqib tashamasin deb turib, haligi to'chni gapiralmaganiga men to'g'risi ko'rib, necha ranjiyapman bulardan. Lekin Ozodbek Nazarbekov bu masalaga nuqta qo'ysa bo'lardi. Qo'ldan kelardi bu narsani. Chunki kimsan madaniyat vazirligini vaziri hisoblanadi. Hamma san'atkorlarni papasi hisoblanadi qurnov ostida. Lekin bu masalaga nuqta qo'ygisi kelmayapti. Aynan bu masalada Ozodbek Nazarbekovga aytaman. O'zini huquqiy bahosini davno bersa bo'lardi bu masalaga. Bularni litsenziyasini aynan o'sha Shohjahonni litsenziyasini shunday chaqirtirib, litsenziyasini chaqirtirgandan keyin o'zi keladigan joyga o'z adresiga o'zi borib olardi. Lekin bu ishni qilmayapti. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, Ozodbek Nazarbekovga bu mojaro, bu
qaloq o'g'ir kerak ekan degan bizda fikr shakllanyapti. Lekin to'g'risi Botir Qodirov hamda Shohjahon Jo'rayev masalasi uje odamlarni g'ashiga tegiya turganini hamma bilib turibdi. Lekin men o'sha Ozodbek Nazarbekovga hatto o'sha sudni ko'rib turgan, hozirgi paytda sudni ko'rib turgan odamga aytmoqchiman, o'sha raislik etuvchiga, sudyaga aytmoqchiman. Hurmatli raislik etuvchi, adolatli qaror chiqarishingizni so'rayman. Sababi adolat, adolat deyilyapti hozirgi paytda. Prezidentimiz bir necha bor selektorlarda ham gapirib o'tyapti. Bir sud, bir instansiya deyapti. Sudga kirgan insonlar deyapti. Sudyadan raislik etuvchidan rozi bo'lib chiqib ketishligini xalqqa ko'rsatinglar deyapti. Mana xalq hozirgi paytda sizlarni chiqarib turgan qarorlaringa baho beradigan payt turibdi hozir. Shu uchun adolatli qaror chiqarishingizni so'raymiz. Aynan Botir akani batta manfaati yo'q, o'zini g'ururi, ya'ni onasini pokligini isbotlash maqsad bo'lyapti xolos. Shu munosabat bilan shu masala bo'yicha sudyaga aytib qolamiz, adolatli qaror chiqarishini so'raymiz.